Assalomu alaykum, pakapakchilar. Bugun noodatiy vypusk, ya'ni video. Telefon emas, salgina kattaroq bo'lgan device, gadget. Uni og'ir. MSI GL73-8RD. O'zimiz uchun, ya'ni ofisimiz uchun buyurtirgan noutbukni olib kelishdi va fursatdan foydalanib keling shu noutbukni ko'rib chiqamiz degan qarorga keldik. 17 dyumli anti-glare Full HD Intel Core i7 8-avlod Nvidia GeForce GTX 1050 Ti 4 GB 1 TB HDD va 128 GB SSD DDR4 16 GB 2 8 GB'li. Ochamiz. Qop-qora qutida. Hajmidan bilinib turibdi kattaligi. O'g'ir. Noutbuk va garantiya, byurokratiya va adapterni o'zi juda katta ekan. Oddiy yevro rozetka. Turishini qarayman. Qizil drakon. Bu MSI'ning simvoli desam bo'ladi. Uni logotipiga o'xshatamiz. Yon tomonida kartrider, SD kartalarni o'qiydigan port, ikkita USB 3, oddiy shu MSI'ning zaryad oladigan porti. Bu yerda kuler. Orqasida ham kulerdan havo chiqishi uchun joy. Orqasidan qaraganda Lamborghini'ga o'xshaydi. Bu yon tomonida qulflash uchun moslama, Ethernet, ya'ni LAN ulash uchun HDMI, DisplayPort, yana bitta USB va USB Type-C. Mikrofon hamda quloqchin, naushniklar uchun ikkita port. Ya'ni professional noutbuklarda aynan alohida bo'ladi. Bunga e'tibor qaratishingiz mumkin. Va mana bu yerda 3 ta indikator bor. Batareykasi ochilmaydi. Batareykasini olib qo'yish imkoni yo'q. Agar almashtirish kerak bo'lsa, mana ochadigan joylari bor mana. Shuruklarni olib. Bu yerda factory seal deb yozilgan, ya'ni garantiyasi buziladi agar ochsangiz. Farcry 5, eng oxirgi Farcry. Detalizatsiya bo'yicha umuman muammo yo'q. Eng yuqori sozlamalarga qo'yilgan o'yin. Va mana ko'ryapsizlar, detalizatsiyasi eng mayda detallargacha. Lekin mana ekranni tez o'g'irganimda, ya'ni mishka bilan tez o'g'irganimda mana qotishlarmi, bir nimadirlar bo'lyapti. Menimcha yo bu yo nastroykadan, yo ekran ulgurmayapti rasmni bizga ko'rsatishga. Menga yoqqan tomoni shuki, uning kolonkalari, ya'ni karnaylari deymiz, yon ikki yon tomonda joylashgan va o'ynayotgan paytingiz ovoz siz tomon keladi va o'zingizni o'yin ichida deb tasavvur qilasiz. Ha, o'yna berdim. Noutbukka kelsak, birinchi navbatda ekran. Ekran Full HD, ammo IPS emas, TN matritsasi. Va bu matritsaning kamchiligi shundaki, yon tomonlardan qaraganingizda informatsiya kamayadi. Ya'ni IPS matritsadan kamchilik tomoni ham shunday. Rasm, tal, rangini ham, holatini ham o'zgartiradi. Ammo ekranga to'g'ri qaraganingizda albatta ekran yomon emas. Anti-blik qoplamasi bor, ya'ni
Agar to'g'ridan to'g'ri yorug'lik tushadigan bo'lsa, u ekrandagi ma'lumotlarni siz bemalol o'qishingiz mumkin bo'ladi. Va bu ham juda ham yaxshi gamerlik noutbuklarida, albatta bu asosiy ekran turlaridan biri. Ko'pchilik noutbuklarda, ya'ni ko'pchilik gamerlar uchun yaratilgan noutbuklarda aynan shunday ekranlar ishlatiladi va bu juda ham yaxshi, ammo IPS bo'lganida menimcha yaxshiroq bo'lardi. Baribir TN matritsa uncha zo'r emas. Men shaxsan o'zim Retina'ga o'rganib qolganman, ya'ni Mac ishlatuvchisiman va men uchun bu ekran salgina nimadir yetishmayapti-da. Xo'sh, keyingi navbat klaviaturaga. Klaviaturasi juda ham qulay. Bosishlarni sezasiz va bosgan paytingiz u qanaqadir purjina effektni beryapti mana. Menga to'g'risi juda ham yoqdi va har bir tugmasi alohida. Ya'ni bir-biriga qo'shilgan emas klaviatura va mana orasiga qanaqadir non ushoqlari tushishi sal oldini oladi, chunki masalan ko'pchiligimiz klaviatura ustida yoki nonushta yoki tushlik yoki kechki ovqat yeyishni o'rganib qolganmiz. Bu yerda siz o'z noutbukingizni turli xil ushoqlardan asraysiz. E'tibor bersangiz, klaviatura rangi qizil hamda uning ostidan qizil rangdagi yorug'lik chiqadi va ya'ni podsvetkasi bor. Men to'g'risi o'rganib qolgan podsvetka bu oq podsvetka. Agar klaviaturasidagi podsvetkasini, ya'ni yorug'ligini oshirmoqchi yoki tushirmoqchi bo'lsangiz, mana Fn ni bosasiz va mana bu tugmalarni bosasiz, plus minus. Bu endi to'g'ri gamerlik noutbuk bo'lgani uchun qizil rang va menimcha buning ham muxlislari topiladi va shaxsan menga yoqdi. Albatta klaviaturada rus harflari yo'q, faqatgina ingliz harflari, chunki bu noutbuk Amerika uchun ishlab chiqarilgan. Klaviatura umuman menga juda ham yoqdi, ayniqsa unda ishlatilgan shrift, ya'ni oddiy shrift emas, aynan gamerlar uchun tanish bo'lgan shrift ishlatilgan va mana ko'rishingiz mumkin. Umuman bu meni noutbuk abzor men uchun juda ham yangilik, shuning uchun kamchiliklar bo'lsa yoki qanaqadir yetishmovchiliklar bo'lsa, qanaqadir ma'lumot bermagan bo'lsam, iltimos izohlarda qoldiring. Men smartfon abzor qilishga o'rganib qolgan odam, endi noutbuk abzor qilish sal g'alati ekan va endi nima deymiz, talablarga binoan, iltimoslaringizga binoan, chunki ko'pchilik noutbuklarni iltimos qildi va MSI eng mashhur noutbuklardan biri desang bo'ladi. Ayniqsa gamerlar uchun va video montaj bilan shug'ullanuvchilar uchun MSI firmasi juda mashhur. Dizayniga keladigan bo'lsak, menga umuman Windows noutbuklari hozir yoqmayapti, chunki hammasi juda ham katta, qanaqadir burchakli, lekin tan olishim kerak, ilgari Windows ishlatganman va bu noutbuk chiroy jihatdan hech qanday bir kamchiliklarga ega emas. Bu gamerlar uchun qilingan noutbuk, yana bir marta ta'kidlayman va mana orqasi ham, oldini ham, hattoki uning usti ham gamerlarga moslatib, qanaqadir mashinani kapotini eslatadi va orqa tomonidan agar qarasangiz, menimcha Lamborghini yoki qanaqadir sportkar dizaynini eslatib kelmoqda. Og'irligi 2 kiloyu 700 gram. Menimcha bu kabi noutbuk uchun bu katta son emas, chunki bu noutbukda 17.3 dyumli Full HD ekran hamda to'liq, ya'ni palatseni deymiz endi, klaviatura raqamlari ham bor, QWERTY klaviatura ham bor va bu aynan gamerlar uchun yoki video bilan ko'p ishlaydiganlar uchun aynan mos noutbuk. Yana bir yaxshi tomoni, bunda 2 3 vatli karna, ya'ni kolonka o'rnatilgan va u noutbukning old qismida o'rnatilgan. Hozir ovozini eshitib ko'ramiz. Xullas, ovozi juda ham baland.
shaxsan men eshitgan noutbuklar ichida hozircha eng balani menimcha shu MSI. Va agar sizda kolonka bo'lmasa, men bog'da endi bemalol noutbukni o'zidan kino ham, o'yin ham o'ynasa ham bo'ladi, hammasini qilsa bo'ladi. Sifati juda ham yaxshi, menga yoqdi. Va mana hattoki noutbukning ustida ham yozilgan audio boost tizimi bor, ya'ni объём beradigan hajmini oshiradi. Endi bilmadim o'zbekcha deb объём. Xullas tushundingiz. Afsuski, bizning mikrofon bu hajmni sizga yetkazib bera olmasligi mumkin, lekin so'zimga ishoning, juda ham baland, juda ham sifatli ovozi. Bundan tashqari, noutbukda ikkita qo'shimcha tugma bor. Birinchisi coolerlarni, ya'ni ventilyatsiyasini ishga tushirsa, ikkinchisi Dragon Centerga kiradi. Mana hozir bosib ko'ramiz. Ikkala tomondan ishlashga tushdi. Manimcha eshityapsizlar o'zlaringiz. Havoni haydash uchun ostida va yon tomonlarida ikkitadan bor, mana har birta burchagida ham. Demak, 4 ta yon tomonida hamda 2 ta ostida maxsus joy bor, ya'ni havoni haydab turadi va noutbukingiz isib ketishdan sizni himoyalaydi. Endi noutbuk turli xil dasturlarda o'zini tutishini sizga aytsak, biz buni Premiere'da va After Effects'da sinadik. Ilgari bizda yarim soatlik videoni 40 minut, 45 minut yoki 1 soat kutgan bo'lsak, i5 da bu noutbukda 10 minutga yetmasdan bitta video, ya'ni bizning bitta pakapak videomiz 10 minutga yetmasdan yoki 5 minutda renderdan o'tayapti. Full HD sozlamalarda. Albatta, agar 4K rejimida montaj qilsangiz, bilmadim o'zi 4K kimga kerak bizdagi internet bilan, lekin 4K da qilish ham mumkin, chunki barcha imkoniyatlar bor. Noutbukda 16 GB operativ xotira joylashtirilgan, lekin bu uning chegarasi emas. 32 GB operativ xotira o'rnatilishi mumkin. Hamda qo'shimcha ravishda SSD ni oshirish mumkin. Menga Windows noutbuklari aynan shuning uchun yoqadi. Chunki agar istasangiz, buni yaxshilash mumkin. Mana masalan, mendagi MacBook'da bu imkoniyat yo'q. Qanday sotib olgan bo'lsang, shunday ishlatasan. Ayniqsa yangilari umuman o'zgartirish kiritish mumkin emas. Xo'sh, bizdagi noutbuk 12 potokli, ya'ni 12 oqimli Core i7-8-inchi sinf, ya'ni pokoleniya, ya'ni generation. Xo'sh, buning albatta boshqa versiyalari ham bor. Core i5 da bor, Core i7, lekin operativkasi 8 GB versiyalari bor. Albatta, bu sizga havola. Va eng asosiysi albatta uning video kartasi 4 GB Nvidia GeForce GTX 1050 Ti. Bu uning eng kuchli tomonlaridan biri, chunki biz masalan video bilan ishlaymiz va video uchun bu juda muhim. Xo'sh, endi menga yoqmagan tomonlarini sizga aytsam, albatta menga yoqmagan tomonlari bor. Hech qanday tovar ideal emas. Shu jumladan bu ham. Birinchisi, buning korpusi, ya'ni mana hozir o'zingiz ko'rasiz, bosganingizda botyapti. Ya'ni uning agar biror joyga urib olsangiz, menimcha sinishi mumkin. Plastik menga bir jihatdan yoqyapti, ya'ni uning soft tashligi, lekin barmoq izlari juda ham tez qoladi. Barmoq izlari juda ham ancha seziladi bu noutbukda. Biz bu noutbukni ishlatganimizga hali bir oy ham bo'lmadi, qancha 2 hafta bo'lgandir. Ichida ham xuddi shu ahvol, hattoki uning klaviaturasida ham barmoq izlari ko'rinyapti. Ya'ni siz ko'proq bosadigan tugmalar qanaqadir yaltiroq rangda, hattoki mana trackpad ham yaltiroq tusga kirgan, mana o'rtasi. Shuning uchun menga bu yoqmaydi, ya'ni plastik bo'lgani, albatta temir bo'lsa yaxshiroq bo'ladi, lekin temir bo'lgandan keyin bu noutbuk endi 3 kilomi, 4 kilomi, 5 kilomi vaznga ega bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun albatta plastik bo'lgani yaxshiroq. Ammo buning sababi bor albatta. Bu noutbuk premium segmentdagi noutbuk emas, bu budget, ya'ni arzon noutbuklardan hisoblanadi.
bu funksional uchun, bu imkoniyatlar uchun arzon noutbuk narxi $1,300. Endi so'mga o'zlaringiz urib olasizlar yoki mana sizga yordam. Hozirgi kurs bo'yicha narxi juda ham ko'p qidirdik, uzoq qidirdik va mana nihoyat sotib oldik. Endi trekpadiga navbat. Menimcha trekpad hajm jihatidan ancha qulay. Agar barmoqlaringiz katta bo'lsa ham, bemalol ishlatishingiz mumkin va qolaversa turli xil multi-touch, ya'ni qanaqadir barmoq harakatlarini to'g'ri tushunadi. Mana hozir zoom in yoki zoom out yoki scrollingni olyapmiz. Agar 3-ta barmog'ingiz bilan tepaga sursangiz, sizda rabochiy stolingizda bo'lgan barcha ochiq oynalar ko'rsatiladi, xuddi Mac'dagi singari va bu juda ham yaxshi. Qulay. Agar 3 barmog'ingiz bilan yon tomonga qilsangiz, sizda ochilgan boshqa oynalar unga o'tib ketishingiz mumkin. Bu ham Mac MacOS'da bor va buni ham amalga oshirganlari juda ham yaxshi, qulay. Men o'rganib qolganman, to'g'risi. Xullas, multi touch, ya'ni turli harakatlarni sizni trekpadingiz tushunadi. Ya'ni bu noutbukning trekpadi. Noutbukning veb-kamerasi HD formatda videoga oladi. Endi bu Skype uchun yoki turli xil konferensiyalar uchun ishlatish mumkin. Albatta, streamlar uchun bu sifat yetmasligi mumkin. Anaqada qo'shimcha veb-kamera olishingiz mumkin. Noutbukning korpusi mayinligidan uni mana bunday borib keladi. Albatta, siz bunday harakatlarni qilmaysiz, lekin mana ko'rsatyapmiz. Bu endi plastikdan bo'lganligi uchun 17.3 dyumli noutbuk safarlar uchun noqulay, to'g'ri, lekin agar sizga qanaqadir ishlar bilan olib ketishingizga to'g'ri kelsa, juda ham og'ir emas. Lekin buning adapteri juda ham og'ir. Yarim kilodan ham ortiq bo'lsa kerak. Balki 600 grammdir. 3 kilo vaznga yaqinlashdi-yu. Endi zaryadga qiziqadiganlar bor, albatta, bu avtonomlik jihatdan rekord o'rnatadigan noutbuk sinfiga kirmaydi, albatta. 3 soat ishlaydi zaryadsiz. Yoki agar video montaj yoki o'yinlarda aktiv ishlasangiz, tez olib qoladi, to'g'ri. Shuning uchun bu uzoq safarlarga olib ketadigan noutbuk emas. Bu uyda yoki ofisingizda yoki qanaqadir ishxonangizda turadigan noutbuk, faqatgina ishlash uchun yoki o'ynash uchun. Shuni esda tutishingiz kerak. Agar e'tibor berib qaradigan bo'lsangiz, mana orqasidagi ajdar yonadi. Uni hozir ko'rsatish uchun svetlarni o'chiramiz, ko'rasiz. Ostki tomonida 4 ta emas, 5 ta mana markazda ham bitta bor. Oyoqchalari bor, rezinadan qilingan va bundan tashqari mana qo'shimcha ravishda plastikdan qilingan yana 4 ta oyoqcha bor. Lekin noutbuk turishiga mustahkam turmaydi, chunki ular uchli qilingan dizayn uchun endi. Va menimcha bu yaxshi fikr emas, chunki uchli bo'lgandan keyin mana vaqt o'tib yemiriladi. Mana hozir ham orqadagi ikkitasi yemirilgan. Mana shu yemirilgandan keyin menimcha mustahkam bo'ladi. Hozircha mustahkam emas. Ammo yaxshi tomoni shundaki, o'rtasida ham bor. Ya'ni noutbuk turgan paytingiz bosganingizda ham stol ustiga tegmaydi. Bu yaxshi. Xullas, ergonomik jihatdan yaxshi o'ylangan. Qulay ishlatishingiz qulay. Qo'lingiz charchamaydi. Ya'ni bu yerda yetarli masofada masofa bor va qo'llaringizni bemalol qo'yib ishlatishingiz mumkin. Masalan, ba'zi noutbuklar bor, hajmi kichkinaligi sababli mana bu qismi juda ham kichkina va qo'lingiz charchashi mumkin. Ya'ni mana bunda ishlatishingizga to'g'ri keladi va albatta charchaysiz. Bu noutbuk juda ham katta va hamma narsa uchun joy bor. Xullas, usti futbol o'ynasa ham bo'ladi. E'tibor berib qarasangiz, bu yerda turli xil liniyalar bor, mana bu yerdan siniq chiziqlar va bu ham qanaqadir chiroy qo'shadi noutbuk dizayniga. Bu endi ko'pchilik gamerlar uchun yaratilgan noutbuklarga xos va bunga o'rganib qoldik. Ekran klaviaturaga tegmasligi uchun bu yerda mana
1 2 3 4 5 6 7 8 ta rezinadan qilingan oyoqchalari bor mana. Ekran tegmaydi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ba'zi bir noutbuklarda, hattoki mening noutbukimda ham ko'p ochib yopilganimdan keyin ekranda klaviaturaning izi qoladi, ya'ni tugmalarning izi. Bu juda ham yaxshi emas. Chunki u xunuk ko'rinadi va bunda menimcha bu muammo yo'q. Esimizdan chiqmadi albatta, mana bu power bankning egasini aniqlash juda ham qiyin kechdi, chunki 170 ta kommentariy ichidan eng mosini tanlash juda ham og'ir masala. Shuning uchun bu masalani, ya'ni bu vazifani o'zingizga yukladik. Ya'ni eng ko'p like yig'gan izoh ushbu power bank egasiga aylanadi. Va bu g'olibimiz, endi ismlari yo'q ekan bu yerda, Universal Lyrics, ya'ni qo'shiqlar matni deb nomlangan akkaunt yoki profil yoki kanal deymiz. Xo'sh, kanal egasi, iltimos, bizni manzilimizga o'z telefon raqamingizni yoki telegramingizni jo'natsangiz, biz sizga mana shu power bankni berardik. Qoldirgan izohingiz uchun albatta katta rahmat. Juda ham o'rinli takliflar, barcha takliflarni o'qib chiqdim, barchasi to'g'ri. Harakat qilamiz yangi fon o'rnatishga, yangi gadjetlarni sizga taqdim qilishga. Hozircha esa shu imkon qadar harakat qilyapmiz. Aytib o'tganimdek, umuman oldin noutbuklarni avzor qilmaganman. To'g'ri, kamchiliklarim bor, o'zim sezib turibman, lekin ushbu kamchiliklarimni izohlarda qoldirsangiz, chunki noutbuklar men uchun yangilik. Endi barchamiz ishlatib kelamiz noutbuklarni, lekin abzorlarni barchamiz qilmaganmiz. Endi shaxsan men qilmaganman va qaysi jihatlarga ko'proq e'tibor berishimiz kerakligini yoki qanday testlardan o'tkazishimiz kerakligini crash test qilib o'tirmaymiz albatta. Bu qimmat noutbuk. Va yana nimasi sizga qiziqligini iltimos izohlarda qoldirsangiz va biz keyingi noutbuklarni abzor, ya'ni pak-pak qilayotganimizda shularga e'tibor bersak. Endi hozircha mana birinchi martasi endi shu. Agar kamchiliklar bo'lsa uzr. Video sizga yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa ham like bosib turing, endi iltimos poddashka qilib turinglar. Va izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Agar umuman juda ham yoqib ketgan bo'lsa, bu videoni podelitsiya tugmasi bor, ya'ni share qilish, ya'ni do'stlaringizga ulashish, shu tugmasini bosishingiz mumkin. Hech qanday hamkorga rahmat aytmaymiz, chunki noutbukni o'zimiz xarid qildik, shuning uchun noutbukni o'zimiz o'z pullarimizga xarid qilganimizni sizga aytib, hech qanday reklama yoki hech qanday hamkorimiz yo'qligini sizga aytmoqchi edim. Xullas, videoni tomosha qilganingiz va ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat. Bergan takliflaringiz uchun katta rahmat. Keyinchalik yana turli xil sovrinlar va konkurslar bo'ladi. Kutib qoling va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ayniqsa Telegram kanalimizga, chunki Telegram kanalimizda birinchilardan bo'lib biz turli xil yangiliklarni yoki turli xil gadjetlarni tanlov sifatida Telegram kanalimizda e'lon qilamiz va tanlangan gadjetni albatta bizning keyingi videomizda pak-pak qilamiz. Xullas, hozircha shu. Ko'rishguncha, xayr, pak-pak.